Şunun için biz ucu işçilerimiz kime yaptı? Bu jurnalistik, bloggerlik faaliyetinde umum işçilerimiz kime yaptı? Sekin yine aslında ketmanda olalımız, dalaya karar çıkıp geçecek. Yok ki çeteli gitti uşaklarda işçilerimiz kime yaptı? Doğru, biz çıkıp geçmemiz kime yaptı bu sferada? Şu cinayetçi kılış gerek, yapış gerek ularda, kanaş gerek. Yok ki bir 10-15 tane satya bile olsun yapış gerek. Yani nasıl hırmatlı rençli etuçu, ne doğru olsa gerek, alamzada bulup geçiyor biz ki. Bizde kalan zatalardan köp aykırışlı keregi yok benimce. Benim fikrim. Benim ben kurdudum. Yok. Ben doğduyken bozam. Aynen bir şahsi karata aitilmegen. Üçün kergörüştüm onunla baka verilmegen de. 139-140'da yapıştırıp koyuyor. Aynen bir şahsinin yani göçürmeni oldum. 1800-1900'ye yakın var oğayken de şunu yapsa. Lekin bir onda bir şahs. Assalomu alaykum, hurmatli rais etuvchi hamda sud ishtirokchilari, hurmatli advokatlar, hurmatli prokuror. Marhamat, sizga ko'rsatuv berish uchun so'z beraman. Xo'p, ko'rsatuvni savol-javob tariqasida o'tkazishingizga e'tirozim yo'q, hurmatli rais etuvchi, hurmatli advokatlar hamda hurmatli prokuror. Hurmatli rais etuvchi tomonidan savollar bo'lsa, javob berishga tayyorman. Dastlabki tergovda bergan ko'rsatuvlaringizni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Sud binosi qo'riqxonasiga obyektlarni bilasizmi? Bilaman. Sudlar to'g'risidagi qonundan xabaringiz bormi? Qisman xabarim bor. Siz jurnalist sifatida qanday majburiyatlarga egasiz? Bizga tushuntirib bering. Jurnalist sifatida hurmatli rasmiy etuvchi aholidan kelib tushgan murojaatlarni keskin, tezkorlik, operativlik darajada o'rganish, xolisligini ta'minlash, ularni har ikkala tomonni kerak bo'lsa tangani uchinchi tomoni borligini inobatga olgan holda aholilardan kelib tushgan murojaatlarni o'rganish hamda jarayonlarni yoritib borish degan mazmunda tushunaman. Qisman. Effektus axborot agentligi muxbir sifatida qanchadan beri ishlaysiz? Hurmatli rais etuvchi, Effektus axborot agentligida 2020-yil yanvar oyidan stajyor sifatida ishga qabul qilinganman. 6 yo 8 oy davomida stajyor sifatida faoliyat olib bordim. 2021-yil adashmasam fevral yo yanvar oylaridan buyrug'im chiqdi. Xizmat vazifangizga nima qiladi? Xizmat vazifamga hurmatli rais etuvchi, bundan oldingi savolingizda ta'kidlab o'tganimdek, aholidan kelib tushgan murojaatlarni juda ham tezkorlik bilan keskin va xolisona o'rganishlar kiradi. Mana Surxondaryoga fuqarolar murojaatiga asosan boryapsiz, shundaymi? Albatta. Bunday holatda jurnalistika sohasida shartnoma tuzilarmi? Qanday tartibga amalga oshiriladi? Hurmatli rais etuvchi, menga rahbariyatim tomonidan ko'rsatma keladi. Birinchidan ushbu fuqaroning arizasiga ko'ra mana shu joydan murojaat kelib tushganligini holatida viza orqali rezolyutsiya urdirib, ushbu holat bo'yicha xodimlar yoki xodim, ushbu xodim tezkorlik bilan joyiga chiqib, xolisligini ta'minlash maqsadida o'rgansin degan edi. Surxondaryo viloyatiga borishimizdan maqsad Xudoyarov Ikrom va uning yaqin qarindoshlari hamda Zoirov Shavkatdan bir necha fuqarolarimiz e'tiroz bildirib, ijtimoiy tarmoqlar orqali bizning Xudoyarov Ikrom hamda Zoirov Shavkatning sudida qatnashishimizga raisli etuvchi tomonidan ruxsatlar berilmayapti, bizni sudga qo'ymayapti, guvoh tariqasida erkin kuzatuvchi sifatida hamda undiruvchi, jabrlanuvchi hamda gumondor sifatida qo'ymayapti degan vajlarini ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqish qilib aytganidan so'ng men o'zimning hamkasblarim bilan birgalikda Surxondaryo viloyati Termiz tumani sudiga sudyaning sud jarayoniga emas, Termiz tumani jinoyatchilar bo'yicha sudni raisining qabuliga ushbu holatlarning qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligi uchun izoh olish uchun borganmiz. Birinchidan
u yerdagi borgan paytimizda aniqlik kiritganimizda biz Milliy gvardiya xodimlariga o'zimizni tanishtirgan holatida kitob qayd qilish kitobiga qayd qilib kirganmiz hamda Milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda kuzatib birgalikda kirganmiz. Kirgan zahotimiz sudni kotibi deb qanaqadir bir fuqaroga yuzlantirdi. Bir bejigi yo'q, bir ko'yligi yo'q, bir sudni kotibligi to'g'risida bir belgisi yo'q fuqaroga yuzlanganimizdan keyin u fuqarodan bu to'g'risida manba bor, manbadan ham to'liq va xolis qilib yoritib qo'yganmiz. U fuqarodan biz so'radik, sud raisletuvchiga qabuliga kirmoqchi edik deganimizdan keyin xonasiga qarab yuzlantirgan zahoti biz o'sha xonaga qarab turib yuzlanib kirish jarayonimizda u yerdan bizga noma'lum bo'lgan bir shaxs, bir sudyalik bir mantusi yo'q ustida, bir bejigi yo'q ustida, bir oq ko'ylagi yo'q, biron bir galstugi yo'q, biron bir kostyum uchun bir umuman bir sudyaning etnik bir yurish turish qoidalariga xos ish olib boruvchi bir shaxs sifatida biron bir shaxs chiqmadida, umuman begona bo'lgan biz sudyani bilmagan shaxs chiqib bizga Milliy gvardiya xodimlariga qarata bir necha bor bu yerdan bizni chiqarib yuborish bo'yicha og'zaki baqirgan holda baland ohangda 3-4 marotaba topshiriq berganidan so'ng men ushbu shaxsning kimligini bilmadim. Men undan xizmat guvohnomasini talab qildim. Bu bo'yicha manba bor, dalil hisoblanadi. U shaxs bizga ko'rsatmadi, men sudning raisiman dedi. O'sha paytda men ham aytishim mumkin edi, bosh vazir o'rinbosariman desam hech kim ishonmaydi-ku. Oddiy bir fuqaro, oddiy bir kiyimda chiqib, u yerda yana bir sudyaning xonasi emas, hurmatli raisletuvchi, manba kelgan joyda ushbu narsani protokolga joriy qilib o'tishingizni so'rayman. Manbada ko'rsatib o'tib qo'ygan qabulxona deb, qabulxona deb yozib ko'rsatib qo'ygan edi. Ana shu qabulxonadan bir shaxs chiqib kelib, bizni chiqarib yuborishimiz talab qilganda, men unga o'zimni guvoh xizmat guvohnomasini taqdim qilib, chiqib ketmasligimiz bo'yicha hamda ushbu shaxsning ustidan 102 raqami orqali shikoyat qoldirishimizni aytib o'tganman. Chunki bilmaganmiz. Oradan vaqt o'tib, biz pastga tushdik. Pastga birinchi qavatga taklif qilindik. Kim tomonidan taklif qilindik bilmayman. Birinchi qavatda xuddi shunaqa sud zaliga kirib o'tirib turasizlar ekan dedi. Oradan bir necha bor vaqt o'tgan. To'g'ri. Birinchi uzr, jichcha ortga qaytaman, hurmatli raislatuvchi. O'sha biz nima bilan tortishuv jarayonimizda tortishuv bo'lmagan u yerda o'zaro suhbat bo'lgan. Suhbat kimsan bo'lgan holat. Birontam biz na Begimqulov tomonidan, na men tomonidan uni haqoratlangan yoki qadr-qimmatini kamsitilgan so'zlar aytilmagan. Bir-birimiz haqoratlaganimiz yo'q, qadr-qimmatimiz kamsitganimiz yo'q. Keyin oradan bir vaqt o'tgach, qanaqadir bir advokat, keyin ma'lum bo'lishicha bizga advokat deyishdi, narigi tomonda advokatni deyishdi. Hurmatli raislatuvchi, bu ayon hammamizga, men endi to'g'ri tushunasizlar, yoshman, biz endi o'siyapmiz, endi niqol bizda, hamma narsada mukammal xabarimiz yo'q. U narigi tomonda advokatni ish ko'rilish jarayonida sudyaning qabuliga yoki raislatuvchining qabuliga kirishga haqli emaslar. Taraflarning hech qaysi biri bizga ozmuncha bo'lsa ham ma'lum bo'lganligi sababli Xudoyar Ikrom va yaqin qarindoshlari tomonidan advokatga qarata har xil haqoratli so'zlar yoki har xil gap-so'zlar boshlanib ketdi, g'ijibiji bo'lib ketali joyda. Biz ortda qoldik. Oradan bir vaqt, bir necha minut vaqt o'tgandan so'ng o'sha sudya mening xizmatxonam deb atalmish. U yerda biron bir yozib qo'ymagan sudyaning xizmatxonasida bir belgisi yoki biron bir sudyaning xonasiligi bo'yicha bir asoslovchi tasdiqlovchi yoki buni sudyaligi to'g'risida biron bir asoslovchi tasdiqlovchi hujjat, biron bir belgi yo'qligi sababli Xudoyar Ikromni qarindoshlari tomonidan o'sha ayollar tomonidan kirib sudyaga qarata poraxo'rligi, noxolis qaror chiqarayotganligi to'g'risida har xil gap-so'z baqir-chaqir bo'lib o'tayotganligini jarayonni ko'rib guvohi bo'lgani zahotimiz biz ommaviy axborot vositalari vakillari xolisligini ta'minlab berish maqsadida orqalaridan kirdik. Biz kirdik. Orqamizdan kamerachi kiribdi. Lekin biza kirib ularni ataylab kiringlar, sudyaga so'kininglar, haqorat qilinglar yo urishinglar deb olib kirmadik.
Birinchidan, hurmatli rais etuvchi sizga, biz Milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda kuzatuv ostida hech qanaqa qarshiligisiz ko'tarilib borib chiqib keldilariga. Hech kim biz, masalan, agar biz u yerdan bostirib kiradigan bo'lsak, u yerga bo'lmasa Milliy gvardiya xodimlarining kerak yo'q ekanda. Nima qiladi u yerda turib? Agar biz oddiy misol ommaviy axborot vositalari vakillarini to'xtatib qola olmaydigan bo'lsa, Milliy gvardiya xodimlari kerak nima? Nima qiladi Milliy gvardiya xodimlari? Yaxshiyamki, manbada ko'rinib turibdi, Milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda chiqib bordik. Birga. Keyin oradan vaqt o'tgach, pastdagi sud zaliga taklif qilindik, o'tirdik, so'z berildi, minbarga chiqdim. Manbada ham turibdi. Hurmatli rais etuvchi ana shunda mantuda kirib keldi, begim qulib. Ana o'sha mantuda kirib kelganiga do'r hali ham bilmaydi, bilmas edik uni sudyaligini. Keyin kirib kelgandan keyin o'z o'rnida taraflarning roziligini tinglagach, biz ularga og'zaki ravishda O'zbekiston Suveren Demokratik Respublika O'zbekiston Respublikasida har bir og'zaki yozma elektron murojaatlar, arizalar qabul qilinganligini inobatga olgan holda studiyaga yozma og'zaki ravishda iltimos qildikki, yozib olinishga, agar yozib olinishga ruxsat bermasa, erkin kuzatuvchi sifatida qatnashib o'tirishga ruxsat so'radim. Taraflarning roziligini tinglagach, video audio yozuvga yozib olishga ruxsat bermadi, lekin erkin kuzatuvchi sifatida ham tinglab o'tirishimizga ruxsat bermadi. Vaholanki, biz agar ommaviy axborot vositasi sifatida u yerga kirgan bo'lsak, ularga qanaqadir bir jinoyatchi, bir terrorist yoki biron bir shaxslarga o'xshab ko'ringan bo'lsak ko'zlariga, Xudoyarov Ikrom tomonidan agar shunaqangi shaxslar ko'ringan bo'lsa, begim qulibdi ko'ziga. U yerda vaholanki, hurmatli rais etuvchi sudya, hurmatli ommaviy axborot vositasi vakillari, Xudoyarov Ikromni qarindosh urug'idan tashqari 9 viloyatdan Zoirov Shavkatdan jabrlanib kelgan shaxslar ariza bilan murojaat qilib kelgan edi. Savol, nima uchun begim qulib ularni ham chiqarib yubordi? Begim qulib umuman daxli bo'lmagan shaxslarni ham sud zalidan chiqarib yubordi. Ikkinchidan, hurmatli rais etuvchi sudya, u yerda sud emas edi. Muzokara qismi edi. Hech qanaqa sud tergov harakatlari olib borilmayotgan edi. Sud ham ochilmagan edi. Hamda sud yakunlanib muzokara qismi edi. Bu to'g'risida manbada ham ma'lum ayon qilingan. Biz ashu savol tug'ilyapti, qanaqasiga biz sud tergov jarayonlariga aralashamiz? Savollaringiz bo'lsa, berishingiz mumkin, hurmatli rais etuvchi. Xo'p, tajribaga bo'lmasa savol berishdi. Mana Termiz tumanidagi binosiga borishlaringizdan bir kun avval Termizdagi Afrodita kafesida yig'ilgan ekansizlar. Shundaymi? Shunday. Bu bir kun avval uyushtirilgan. Yo'q, hurmatli rais etuvchi sudya, bir kun avval bo'lmagan. Ana shu kuni e'tirozlar, mana sizga yana qaytadan aytib o'taman. Axborotlarning xolisligini ta'minlash maqsadida viloyatlarimizning turli xil viloyatlaridan, respublikamizning turli xil viloyatlaridan Zoirov Shavkatdan jabrlanib kelgan shaxslarning murojaatlarining xolisligini tekshirish maqsadida ayni sud jarayonidan oldin ularni izohlarini eshitish maqsadida ular to'planib turgan joyga borganman. Izohlarini olganman, keyin sudga borganman. Lekin biz sudga borgan jarayonimizda bironta ata jabrlanuvchini bizdan oldin kirgan bular, bizdan keyin kirganmi xabarim bo'lmagan. Biz lekin qonun qoida, tartib qoida bilan kirib borganmiz. Biz hech kimga qarshilik ko'rsatib, itarib, majburlab kirib, bostirib kirmaganmiz. Hurmatli rais etuvchi sudya. Bu to'g'risida manbada ham aniq oshkora qilingan. Keyin hurmatli rais etuvchi sudya, begim qulib tomonidan kecha aytib o'tilayotgan gap aytayaptiki, Ichki ishlar vazirining 2018 yildagi sud binosiga kirish to'g'risidagi yo'riqnoma bugungi yo'riqnomaga amal qilib buzgansiz deyapti. Nimaga berib o'tiribdi? Nurimbetovga. Lekin vaholanki, Ichki ishlar vazirining 2018 yildagi sud binosiga kirish to'g'risidagi yo'riqnoma bugungi kunda o'z kuchini yo'qotgan.
Chunki Milliy gvardiya boshqarmasi tashkil qilingandan keyin Ichki ishlar vazirligining yo'riqnomasi Milliy gvardiya xodimlariga bevosita va pul vosita bir-biriga bog'liq emas. Alohida-alohida vazirlik, bu qo'mondonlik, bu vazirlik hisoblanadi. Shuning uchun Ichki ishlar vazirligining buyruqlariga Milliy gvardiya xodimlari buyruqlari Milliy gvardiya xodimlari amal qilib ish tutmaydi. 1. Keyin aytib o'tilyapti, prokurorimiz tomonidan bitta ayblovga e'tibor tushirib oldim. Tojiboyev inson huquqlarini qadrini hurmat qilish kerak degan joyi qayerda bor ekan? Shu mana Tojiboyev aytadiki, ayb e'lon qilinyapti, hurmatli prokurorimiz tomonidan. Haqiqatan ham Ahmedov ham Nurimbetov ham gapini tasdiqlayman. Tergov jarayonlari kechqurungi soat 1dan 2ga, soat 12dan keyin yakunlangan. Kechqurun. Vaholanki hurmatli rasmiy etuvchi, kechqurungi soat 10 dan keyin tergov harakatlari batamon tugatilishi kerak, to'xtatilishi kerak. Lekin nimagadir bizga kechqurungi soat 12 dan keyin ayb e'lon qilgan. Tergov jarayonlarida. Keyin ata ayb e'lon qilyapti, Tojiboyev inson huquqlari qadr-qimmatini kamsitgan. Kamsitgan. Qayerda, qaysi qonunda yozganki, Tojiboyev aynan Tojiboyev inson huquqlarini qadr-qimmatini nima qilish kerak? Talablarini qaysi talablarga bo'ysunsin deb qaysi qonunda yozilgan shunaqa ayb qo'yilyapti. Men bundan ham e'tirozim bor. Keyin hurmatli rasmiy etuvchi sudga bitta narsaga to'xtalib o'tsak, sud jarayoni boshlanmagan edi. Umuman sud jarayoni emas edi. Muzokara qismi edi, sud uji yakunlanib bo'lgan, hech qanaqa tergov yo'q edi u yerda. Muzokara qismi edi u kuni. Muzokara kuni. Ha, keyin Begimqulov tomonidan ajrim chiqarishini biz talab, men talab qilganman, men buni tan olaman. Sababi og'zaki chiqargan talabini ustidan shikoyat berish maqsadida men talab qildimki, alohida xonaga chiqib, o'zi chiqarib olishini. Sababi men so'radim ham ajrimini. Men u o'z xohishi bilan chiqqani yo'q. 3-4 o'zini agar e'tibor bergan bo'lsanglar, 3-4 marta o'zi og'iz bilan aytyapti. 3-4 marta aytishiga qaramasdan chiqib ketmagandan keyin o'zi chiqib olib keldi deb. Yo'q, uni biz majbur qildik. Sababi bizga bu ajrim kerak edi. Ajrimni olganimizdan keyin biz bun bilan shikoyat berish maqsadida qilyotdik. Shikoyat bermoqchi edik, Oliy sudga bermoqchi edik. Nima sababdan buni borib Oliy sudga hurmatli raisli etuvchi, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli advokatlar, hurmatli prokuror, biz borib Oliy sudga nima deb shikoyat berishimiz mumkin edi? Begimqulov tomonidan ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi jinoyat protsessual kodeksining 322-327 modda talablarida ommaviy axborot vositalari tomonidan qo'lga kiritilgan xabarnoma nima deb asoslab berishimiz mumkin edi? Chunki biz yuqori turuvchilarni xabarnoma orqali xabardor qilamiz. Shunaqa holatlar bo'ldi. Nima uchun biz jinoyat bironta bir shuni oqibatida jinoyat kelib chiqib qoladigan bo'lsa, ertangi kunda biz bunga yashirib ko'z yumib o'tib qo'ysak, biz sherik bo'lib qolmaslik maqsadida ajrim so'radi. Ajrim chiqarib olib kelgandan keyin bir nusxasini bermadi. Bermadi. Keyin chiqib ketdik. Vaholanki delada bor ekan shu narsa, biz xursandmiz, biz albatta shikoyat berganmiz bu holat bo'yicha. Sizga sud binosiga kirishingiz uchun bir martalik ruxsatnoma berilganmi? Hurmatli rasmiy etuvchi sudga vaholanki hammamizga ayon buni yashirishdan umuman inkor qilib bo'lmaydi. Ommaviy axborot vositasi vakili sifatida 1 yil davomida ishlagan bo'lsam, 118 nafar sudda qatnashganman. 118 nafar ma'muriy jinoiy iqtisodiy fuqarolik sudlar bo'lib, umumiy qilib 118 nafar sudda qatnashganman. Bironta bir sud eshiklaridan kirayotganda ruxsatnoma berilmaydi. Bu hozirgi yo'riqnomaga Milliy gvardiya xodimlari tomonidan yaqindagina bu holatlar ko'tarilgandan keyin yangilanish, o'zgartirish kiritilib, bir martalik ruxsatnoma hozirgi kunda chiqarilgan yo'riqnomaga amal qilgan holda yozib berilyapti ekan. Lekin mana vaholanki bugun ham kirib kelyapmiz, bizga bugun ham berilgani yo'q. Buni mana ommaviy axborot vositalari vakillari tasdiqlashi mumkin. Sud jarayonida o'tiribmiz. Yo'q, uzr. Hurmatli rasmiy etuvchi sudga, uzr. Yo'q. Mana video kameralarni olib kirish jarayonida sizga ruxsati bormi? Hurmatli rasmiy etuvchi sudga, ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunga muvofiq jurnalist axborot olish, to'plash va jamlash va uning ijtimoiy tarmoqlarda yoritish huquqiga ega.
Jurnalistika faoliyatini himoya qilish to'g'risidagi ayrim qonunlarga muvofiq jurnalist tomonidan chiqarilgan to'plangan materiallar ta'qib qilinmaydi. Jurnalist daxlsizsiz deb qo'ygandir. Vaholanki, jurnalistni daxlsizligi kafolatlangan holda axborot olish, to'plash, jamlash huquqi qonun bilan belgilab berib qo'ygan. Bir-biriga zid ravishda qonunlar. Davlat idoralariga kirishdan oldin o'sha idora rahbarining ruxsatini olib kirasizlarmi yoki ruxsatini olmasdan kirasizlarmi? Hurmatli rasmiy etuvchi sudya, qonunda bunaqa yozib berilmagan. Davlat idorasini ruxsatini olasizlar deb belgilab o'tib qo'ymagan. Qo'riqlanayotgan obyekt sifatida siz binosiga kirish jarayonida bino rahbarini ruxsatini olasiz. Yo'q, olinmaydi, hurmatli rasmiy etuvchi sudya. Sud binosini qo'riqlanayotgan obyekt ekanligini bilasizmi? Sud binosini vaholanki hurmatli rasmiy etuvchi sudya hozirgi kunda Milliy gvardiya boshqarmasi bilan har bir tuzilgan tashkilotlar qo'riqlanadigan bino hisoblanadi. Nafaqat sud binosi, har bir Milliy gvardiya bilan shartnoma tuzgan tashkilot borki, hammasi qo'riqlanadigan bino hisoblanadi. Sudyaning xizmat xonasiga ruxsatsiz kirilganligi holatini qanday baholaysiz? Hurmatli rasmiy etuvchi sudyaning vaholanki sudyaning xizmat xonasiga bostirib kirish sudyaning haqiqatdan ham daxlsizligini buzdi deb hisoblayman. Lekin vaholanki manbada ko'rinib turibdiki, sudyaning xizmat xonasini asoslovchi belgi, bundan oldin ham javob berdim, qaytadan javob beraman, sizning haqqingiz bor. Vaholanki biron bir xonada yo biron bir joyda sudyaning xizmat xonasi O Begimqulovni deb qo'ygan yozuvga ko'zimiz tushmadi. Bu to'g'risida ashyoviy dalil sifatida manbani taqdim qilamiz. Kelgusi sudda mana ko'rib o'zlaring xolis baho berishinglar mumkin. Mana o'sha diktafon so'zlashuvlarini eshitib ko'rdik. Bu yerda bitta gap aytgan ekansiz. Sudyaning qonuniy talabi yo'q degan ekansiz. Bunda nimani nazarda tutgansiz? Sudyaning qonuniy talabi yo'q degan gapni men agar aytgan bo'lsam, hurmatli rasmiy etuvchi, sud jarayonida bizning chiqarib yuborishimizga berayotgan og'zaki topshirig'ini nazarda tutib gapirgan bo'lishim mumkin. Vaholanki, hurmatli rasmiy etuvchi sudya, men bilmas edim sudyaning og'zaki talabi ham talabligini. Mana yana aytgan ekansiz, Milliy gvardiya kim degansiz? Buni nima nazarda tutgansiz? Milliy agar shu so'zni aytgan bo'lsam, hurmatli rasmiy etuvchi sudya, qaysidir bir Milliy gvardiya xodimi kimikin o'sha degan nazoratda gapirgandirman, lekin birontasini bir sharmanda qilish, qadr qimmatini kamsitish yoki birontasini tahqirlash jurnalist unaqa emas. Jurnalist holatga oydinlik kiritish uchun boradi xolos unaqa joylarga. Birontasini bir tahqirlash yoki qadr qimmatini kamsitish nazarda bormaydi. Chunki biz Termiz tumani o'sha Begimqulov yoki Milliy gvardiya xodimlari yoki ichki ishlar xodimlari bilan biron bir marta oldindan adovat, shaxsiy adovat yoki bironta bir joyga borgan bo'lsa, va vaholanki 118 nafar sudda qatnashgan bo'lsa, birontasi bilan adovatli holatda kelib chiqmagan. Aynan shu Termiz tumani sudlari bilan bo'lgan. Keyingi savol. Ichki ishlar xodimi deganda sudya buyurish kerak degan ekansiz. Nima nazarda tutgansiz? Milliy gvardiya bu so'zni aytganman, esladim. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida men aytganmanki, bu gapni nazarda tutib aytganman. Bizda gumon bor edi, gumon edi, biz aynan deya olmaymiz. Aynan gumon bor edi. Sudyadanmi yo yonidagilardanmi yo boshqa bir shaxslardanmi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi holati bir yuzaga kelib, bir hidini sezgandek bo'lardi, gumonlardik. Biz aynan deb ko'rsatmaganmiz. Ana shu holati bo'yicha ichki ishlar xodimlariga takroran va yana takroran og'zaki hamda yozma ravishda murojaat qilib, tibbiy ekspertizadan o'tkazib berishini iltimos qilgan edik. Mana yana aytgan ekansiz-da, xalqning xonasimi degan ekansiz. Xalqni binosi deganman. Tan olaman. Bino xalqniki degan so'zda aytganman. Agar shu hurmatli rasmiy etuvchi sudya haqiqatan shu bino sudni binosi xalqniki degan bo'lsa, shu bo'yicha menga bir javobgarlik belgilangan bo'lsa, men roziman. Men xalqman degan ekansiz. Nima nazarda tutgansiz? Yo,
Men halkman, halk. Ha, aytgan ben, doğru. Bu qaysi gapda kelib chiqqanidiki, qanaqadir bir savol berganida, xalq bilan bu xalq uchun qilingan, xalq uchun qilingan bu degan savolga javob qilib berganda, men ham xalqiman degan mazmunda gapirganman. Men ham xalqingdan kelib chiqqanman, ki fuqaroyman degan mazmunda gapirganman. Xalqni binosi. Xalqni nomidan kim chiqmadi, bilasizmi? Yo, xalqni nomidan gapirmaganman, lekin hurmatli rasmiy aytuvchi sizga. Albatta tarjimonini yo'qotganlar, ayrim qisman tanishman, tarjimonini yo'qotganlar iltimos qiladi, shu chiqib xalqning nomidan gapirishga yo boshqa. Masalan, bir ikkinchi millat mansub millatli shaxsga nisbatan tilni bilmasa chiqib xalq nomidan gapirib berishi mumkin. Shu bo'yicha jicha qisman tanishman xolos. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi xalqi nomidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti vakolatli oliy majlisi ish ko'radi. Albatta. Yo, endi xabar endi topyapman, hurmatli rais aytuvchi sudya, bu narsadan. Konstitutsiyani o'qimaganmisiz? O'qiganman. Qisman-qisman yoddan chiqarib boryapman-da. Yodda mana shunaqangi bosimlar, kuchli ta'ziqlar, ruhiy zo'riqishlar kelib chiqilyapti. Tergov, bosim, sudma-sudlar sudralavergandan keyin ruhiy zo'riqishlarga tushib qolyapmiz bora-bora. Hurmatli rais aytuvchi sizga, jurnalistlik ham, blogerlik ham qilgimiz kelmay qolyapti hozir. Umuman O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga ko'ra hokimiyat bo'lmish tamoyilni bilasizmi? Bilmayman. Bular qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi va sud hokimiyatidan iborat. Albatta. Jurnalistika 4-chi hokimiyat deyapsiz. Bu konstitutsiyada belgilangan bo'lmi? Jurnalistika 4-chi hokimiyat deb. Yo'q, bu narsani men aytmaganman shekilli, hurmatli rais aytuvchi sudya. Nima izoh berasiz? Konstitutsiyada belgilangan bo'lmi 4-chi hokimiyat sifatida? Jurnalistika 4-chi hokimiyat sifatida Yo'q, belgilanmagan konstitutsiyada. Mana yana bitta so'z bor ekanda. Sud tizimi doim ishlashga layoqatsiz, insonsiz, xarob bo'lib ketyapti degan ekansiz. Nima nazarda tutgansiz? Qayerda aytgan ekanman o'sha joyini? Eslalmadim, assalomu hurmatli rais aytuvchi sudya. Siz sudyani daxlsizligini buzgan deb hisoblaysizmi yo'qmi? Hurmatli rais aytuvchi sudya, sudyaning daxlsizligini buzmaganman. Men buni izohlab ham berishim mumkin. Yana aytibsiz, mana sanqishga haqqing yo'q debsiz-da. Siz mana jurnalistsiz, etika qoidalariga to'g'ri keladimi sanqish? Hurmatli rais aytuvchi sudya, ikkinchi tomondagi etnik estetika, o'sha etika estetika qoidalariga rioya qilmagan shaxslar tomonidan sansuralib turganda O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, ikkinchi tomondagi O'zbekiston Respublikasi fuqarosi ham albatta sansurashga majbur bo'lib qolar ekan. Kimdirlar majbur qilsa. Etika estetika qoidalariga ikkinchi tomon avval nima qilish kerak deb o'ylayman men. Ha, demak birinchi tomon etika qoidasiga rioya qilmagan uchun sizlar etika qoidalariga rioya qilmadim. Albatta. Shundaymi? Shunday. Majburiy tartibda chiqarish ajrimi ustidan shikoyat berdingizmi? Shikoyatdan bir nusxa hurmatli rais aytuvchi sudya, bir necha bor pochta orqali ham jo'natdik. Hamda yozma ravishda ham berdik. Birontasiga hozirgi kunga qadar javobini ola olganimiz yo'q. Mana yana bitta so'z bor ekanda. Surxondaryo viloyati mansabdor shaxslari va huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlariga qarata. Mana shunaqa xodimlar borki, O'zbekistonda har bitta fuqaro
aybdor bo'lib chiqaveradi, aybdor bo'ladi. Mankur maddohlar borki, O'zbekistonda hanuzgacha aybdor bo'lib chiqadi. Mankur shunaqa mankur maddoh insonlarni qoralash bilan ovora bo'ladi deb aytilgan ekan. Shunday. Hurmatli rasmiy etuvchi sudya, bizni sirtdan qamoqqa olish, bizga nisbatan sirtdan sud ko'rib, sirtdan qamoqqa olish ehtiyot chorasini chiqarib, sirtdan qidiruv e'lon qilinganligi uchun mana kecha hurmatli prokurorimiz tomonidan aytib o'tildilar, 139-140 modda bilan ayb e'lon qilinyapti. Arizachi yo'q. Arizachi yo'q. Bu gap ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zimning rasmiy sahifam orqali aytganman. Ruhiy tushkunlik, ruhiy bosim ostida qolib ketganligim sababli aytganman. Lekin hurmatli rasmiy tutchi, vaholanki O'zbekiston Respublikasida o'zingizga ham ayon bu narsa, siz yuristsiz-da, qarang. Arizachi yo'q bo'lib turgan bir mahallada qanaqasiga 139-140 modda bilan ayb e'lon qiladi? Mana vaholanki Surxondaryoda degan bo'lsam, bir qanaqadir gapim esdan chiqib uzilib, bir ijtimoiy tarmoqda bir internet uzilishlari bo'lib, Surxondaryo yaxshidir yoki Surxondaryodan keyingi viloyatda degan keyingi degan so'zim ham tushib qolgan bo'lishi mumkin edi. U narsa tergovchi tomonidan aynan kim uchun aytilgansiz degan savollar bo'lmagan. Aynan kim uchun, kim aytgansiz yoki bir bu 139-140 modda bilan ayb e'lon qilishiga bironda bir ariza yo'q. Biron bir shaxsning arizasi yo'q. Balkim o'sha Surxondaryoda degandan keyin Surxondaryodan keyingi degan so'zim ijtimoiy tarmoqlarda uzilish bo'lib, orada tushib ketib qolgan bo'lishi mumkin. Yoki Surxondaryodan oldingi deyish mumkin edi. Vaholanki tergovchi tomonidan ushbu holat bo'yicha to'liq xolisona tekshiruv qilinmagan va baho berilmagan. Endi tergovchini xatti-harakati va qarorlaridan albatta sizlar shikoyat qilish huquqlari bor. Qilganmiz hurmatli rasmiy tutchi sudya, pochta aloqa xatlari orqali asoslantirib berishi mumkin. Bir necha marotaba biz naqd 32 marotaba tergovchini qilgan xatti-harakatlarimiz ustidan norizo bo'lib, bosh prokuraturagacha hatto borib ham keldim, videolarigacha oldim, asoslantirib birontasiga javob berishgani yo'q. Shuning uchun biz uje ishlagimiz kelmayapti, bu jurnalistika blogerlik faoliyatida umuman ishlagimiz kelmayapti. Sekingina asha ketmonda olamiz, dalaga qarab chiqib ketsak-ku yoki bir chetelga ketib o'shaqlarda ishlagimiz kelyapti. To'g'ri, biz chiqib ketkimiz kelyapti bu sferada. Chunki har kuni sud avvalo assalomu alaykum. O'sha 11 yanvar kungi holat bo'yicha qisqacha tushuntirsam, chunki sherigimiz ancha gapirishdi. Asosiy narsalar gapirib ketadigan bo'lsa, o'sha kungi holat bo'yicha o'sha milliy gvardiyamiz mana tingladik. Hat harakatlari. Agar sizlarga qo'shimcha qilib qolishingiz, hat harakatimizdagi qonun buzilish holati bo'lganda, haqiqatan bostirib kirganimizda, qo'rqoq xizmati bu tartib bo'yicha kuch chaqirganda to'xtatib qolardi. Agar qonun buzganda, o'sha kungi hat harakatimiz bo'yicha oldinga izoh beradigan bo'lsak, shu aytishgan reaksiyadek kerak o'sha milliy gvardiya xodimlariga effektiv axborotlagiligi jurnalistlarga deganligi bo'yicha ma'lumot berganimizda u kishi telefon qilishgan, ikki marta, shundan keyin ikki martadan keyin 20 marta kelib chiqishgan. Kelib chiqishgandan keyin ba'zi holatda Nurumbekni ko'rmagan, chunki tashqarida bo'lgan. O'sha sud binosida o'sha noma'lum shaxs tergov do'rida kelib bilganimizda o'sha kotib bo'lgan ekan shu kishi. Chiqishib keyin sud boshlanganligini va sud yopiq tarzda o'tganligini va begonalar kirmasligini aytdi. Degandan keyin milliy gvardiya xodimi Toshkent shahar effektiv axborot agentligida jurnalistlar kelganligini aytgandan keyin og'zaki ularni kirgizmaslik haqida buyruq berdi. Og'zaki milliy gvardiya xodimlari shundan so'ng oradan 2 minut o'tgandan keyin o'zlari bilan birgalikda kuzatib borishga ikkinchi etajga chiqqanmiz. Ta'kidlab o'tganimizdek, biz Termiz tumanida sud binosiga hech qachon tashrif buyurmagandik. Biz bilmaganmiz, hech qaysi holatlar bo'yicha hatto qayta sud xonasi, shaxsiy xonasi va qabul xonasi va sekretariya xonasi. O'sha milliy gvardiya xodimi birgalikda olib chiqib, mana shu
bitta noma'lum shaxs ko'rsatib, mana sudni kotibi tanishtirganman dedi. O'zaro muloqot boshlangan. Shu muloqot davomida haqiqatan Rumek aytgandek, arqadan shu kim keldi, nima keldi, bular chiqarib olganlar kim sizlar deb shu biz videolarimizdan aks etgan holatlar. Tergov jarayonida ham biz o'sha videoni qo'yib, bizdan o'sha bo'yicha shaxsan o'zimdan tergov qilishni so'raganman, talab qilganman. O'sha talablar qaysi qismlarida qanoatlantirilgan va harakatlar bo'yicha jinoiy guruh, jinoiy kriminalistlik yo'qmasa, shunga o'xshash qanaqadir holatlarni delarni ishlov berib, hali chiroyli bo'lib jinoiy guruh qilib bizni ko'rsatish maqsadlari bo'lganligi uchun dastlabki tergov jarayonidan biz men shaxsan o'zim qoniqmagan. Chunki har birta harakatlar bo'yicha bizga endi Oliy sud tomonidan, tergov tomonidan harakatlarimiz bo'yicha prokuraturaga harakatlarni qonuniy, qanchalik qonuniy, noqonuniy buzilish holati bor degan joyda uje biz ayrimiz e'lon qilinib bo'lgan ekan, keyinchalik. Shu bo'yicha qariyb 1.5 soat, 8 soatga yaqin tergov qilingan men shaxsan o'zim. Keyin tergov jarayonida yuzlashtirilgan bo'lgan. Mana shu jabrlanuvchi Begimpulov sudya bilan kelib kotibi bilan, chunki bevosita kotibni xatti-harakatidan tergov jarayonida aytgandan keyin ular mana yuzlashtirishdi kotibni. Kotib o'z o'rnida endi xatti-harakatini o'sha kuni yo'q unaqa bo'lmagan edi, endi og'zaki degan bo'lganligi haqida video materiallarni beramiz, taqdim qilamiz degan degan haqida ishni so'ramagan. Videolarda ko'p narsalar aks etilgan, chunki o'zini jinoiy deb biriktirgan degan bitta urg'u berib ketilyapti. Muhtaram prokurorimizdan hozir ochilishda ham aytishyapti, jinoiy guruhlar, jinoiy deb biriktirishlar. Endi o'z-o'zidan biz jinoyatni deb o'zi dastlab tergov jarayonida aniqlik kiritib bo'lgan. Lekin O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lganim uchun jurnalistligimdan yo'q bo'lsam, faol fuqaro yo bloger bo'lmasam ham oddiy fuqaro sifatida 168 modda bo'yicha sud bo'ladigan bo'lsa, o'zimni qiziqishim bo'yicha kirishim mumkin edi sudga. Lekin jurnalist ekanman, jurnalist bo'lsam, kirsam, harakatlarim hali hech nimadan isbotlanmasdan turibman jinoiy guruh a'zosi yo bo'lsa jinoyatchi deb manga nom atashi yo'q bo'lsa, mani ayblov e'lon qilishi qanchalik qonuniy, qanchalik noqonuniy, bunga o'zi baho berasiz. Lekin dastlabki tergovlarda ham men o'zim shaxsan endi bu gapim hech qanday e'tiborlasligini ham bilganman tergov jarayonida. Lekin sudda shu narsalarni aytishni o'zimiz qalbimizga joylagandim o'zim. Mana sizga shaxsan aytyapman, qanchalikga baho berasiz, qanchalik baho beringiz o'zingiz vijdoningizga qoladi. Lekin xatti-harakatlarim bo'yicha jabrlanuvchi o'sha holatda degan qulub olib borilgan sudda jabrlanuvchi xudo ikrom va uni o'sha mahalda xudo ikromga davo qiluvchilar bizga hech qanaqa tanish bo'lmagan, shaxsiy adovatimiz bo'lmagan. Begimpulovni umrimizda birinchi marta ko'rdik, unga qanaqa jinoiy til biriktirishimiz mumkin? Chunki muqaddam man sudlanmaganman, muqaddam man termizda istiqomat qilmaganman yo muqaddam hech qachon mani termizda qarindosh urug'im va Begimpulovdan jabr tortgan yo bo'lmasam ulardan qaysi qarorlaridan norozi bo'lgan mani shaxsiy o'zimni adovatim bo'lmaganligi buni isbotini topishini man tergov jarayonlaridan aytdim. Chunki jinoiy guruh bizga baho berishi va jumladan Begimpulovni xatti-harakatlarda jinoyat alomatini to'xtatishga harakat qilingan, shunga urg'u berilgan degan savol javoblarga to'g'riga man ko'p joyda tansu taxmini bo'yicha javob berishdan bosh tortdim. Chunki bular mantiqqa to'g'ri kelmaydi. O'zim uchun shuni bir hali qanchalik qonuniy, qanchalik noqonuniy bilmayman. Man bu narsalarni devalarni haligi qasddan bir o'zgartirishga harakatlarni tushunamanda. Chunki video davomini, videoni talab qilganim tergov davomida qaysi qatti-harakatim va qaysi so'zlarimda jinoyat alomati bor va qaysi so'zni men gapirdim. Jamoat himoyachisi maska qani? Advokatda to'lmas. Shu nuqtai nazardan qaraganda xatti-harakatlarimiz bo'yicha qonun buzilish holati ma'muriy bo'lishi mumkin edi, lekin bu jinoiy bo'lib, bunga urg'u berilib, ijtimoiy tarmoqlarda
kunimiz va boshqa anaqadir bir rasmiy kanallarda e'lon qilinishimiz ichcha noto'g'ri deb hisoblayman, chunki bizga o'zi dastlabki hali tergov bo'lmasdan oldin bizga jinoyat ko'zda qaralgan. Lekin men ajablanmagandim bu holat hech qachon tergovga yopilmasligini va sudga yetib kelishini bilgandim. Chunki agar holatga obyektivni qaraganda, xatti-harakatlarimiz o'rganilganda va uni bizi jinoiy deb biriktiryapti, yo bo'lmasa jinoyat qilmoqchi bo'lgan, sud qarorini o'zgartirmoqchi bo'lgan, yo bo'lmasa o'zgartirishga erishishga shunga talpingan degan joylar bo'lsa, biz Begimqulov tomonidan chiqarilgan qarorlarni shaxsan ko'zimiz bilan ko'rmadik, qulog'imiz bilan eshitmadik. Biz holat bo'yicha haqiqatan ham shunaqa bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi degan maqsadda audio, video yo bo'lmasa ishtirok sifatida qatnashishdi. Chunki hatto O'zbekiston Respublikasi fuqarosi og'zaki yozma murojaat qilishga haqli bo'lganligi uchun har bir O'zbekiston fuqarosi hozirgi kunlarda keng quloq yozib ketayotgan muammolarini to'g'ridan to'g'ri prezidentga murojaat qilayotganligi va prezidentga har bitta xatti-harakatlar chiqayotganligi bo'yicha, lekin buni dunyo ko'rib prezidentga bo'lmasa O'zbekiston Respublikasi qaraqator davlat tashkilotlariga shubha bilan qaramasligi, ochiqligi haqiqatan ham ochiq ekanligini isbotlash uchun biz borgan. Lekin bu yerda hech qanday jinoiy guruh qilib, jinoiy til biriktirib, yo bo'lmasa bu holatlarni o'zgartirish, yo bo'lsa qarorlar. Chunki muhtaram sudya, biz qonun ishlab chiqaruvchi yo qonunni ijro qiluvchi organlardan. Qonunlar ijro qiluvchi organlar va sudyalarni nazorat qiluvchi organlar va ularga bosim o'tkazish yo bo'lmasa ularni qarshi harakatlarni baho beruvchi organlar. Biz ommaviy axborot vakillari qarabi, omma o'zi beradi baho va kerakli organlar o'zi beradi. Undan ko'rib, manbani ko'rib, dastlabki tergovlarda biz aytganmiz, lekin bu shaxs hech qachon tarmagan, o'sha kungi holat bo'yicha qasdiy qismiga tushib, sud binosiga kirib, o'sha sud zaliga tushguncha holatda Begimqulovni sudya raisligi yo bo'lsa sudyalik haqida bizga hech qanaqa ma'lum, shaxsan o'zimda ma'lumot bo'lmaydi. Keyin shu bizni pastga tushishimizni taklif qilishgandan keyin pastga tushib turganimizdan keyin kelib o'sha o'zlarini tartibi bo'yicha formalarni kiyib tushgandan keyin keyin biz bildik u kishini sudyalik. Shaxsan o'zim ham va mani tushunishim bo'yicha tasdiqlashdim. Lekin o'sha yerda Hajibayev Elyorbek xatti-harakati bo'yicha berilgan bo'lsa dastlabki tergovdan boshlatganman Hajibayev haqida gapirishni. Lekin o'sha yerda inson sifatida kuzatib o'tirganman. Kuzatuv davomida qasdiy qismiga sudyani og'zaki chiqargan qaroriga raddiya bergan bo'lsa, yo bo'lmasa chiqib ketish talabini bajarmagan bo'lsa, bu qasdiy joylarda bu asosli deb hisoblanadi. Chunki O'zbekiston Respublikasi nomidan gapiruvchi sudyalar qasdiy qonunlar buzilgan holatlar bo'ladigan bo'lsa, aniq-aniq ko'rsatib berish kerak edi og'zaki talablar. Hajibayev Elyorbekdan chiqqan savollarga javoblarga o'sha yerda ahamiyat berib turganmiz. Sudyaga nisbatan berilgan savollarda qaysi qismida va nimaga nimaga asoslandi bizni video audio zapisiz ishtirokchi sifatida qatnashishimizga qarshi bildiryapti. Vaholanki bu 168-chi modda bo'yicha firibgarlik, tovlamachilik, qonunni ko'rsatib qo'yilgan qatnashmaslik mumkin bo'lmagan yopiq sud bo'ladigan sudlar. Lekin bu tabiiy oddiy sud bo'lganligi uchun og'zaki talablarini bajarmaganligi yo bo'lmasa bizni umumiy tartibda orqasidan kelgan o'sha kunyoq o'zi bizni orqasidan kelgan jinoiy sheriklarni bizga baho berishgan. Lekin biz o'sha oxirigacha turib o'sha chiqarayotgan sudyani o'z o'rnida chiqarayotgan qarorni biz chiqarishni xohlagan. Chunki bu narsani hozir prezidentimiz tomonidan sudlarni odilona olib borishi, ularni aralashuvi mana hozir bizni jinoiy materiallarimizni rasman urg'u berishyapti bunisi. Lekin o'sha xatti-harakatlari bo'yicha sudlarda ham insonlar sudlar chiqarayotgan qarorlari mablag'lari evaziga yo bo'lmasa ularni qasdiy ozodlikdan cheklash bo'yicha chiqarayotgan qarorlarini jamoatchilik sifatida qatnashib ularni kuzatishga qarshi qismida biz haqlimiz. Chunki O'zbekiston Respublikasi chiqargan prezidentini chiqargan qarorlari qanchalik to'g'riligini isbotlash. Lekin sudlar o'z-o'zidan qurtlab olib, bekitib olib, qanaqadir vajlar bilan uni ommaviy axborotlarda yo bo'lsa qarindosh urug'larini yo bo'lsa ko'chadan qiziqib qonunni bilmaydi, saviyasi past. Lekin shuni suddan o'rganmoqchi. Bilish kerak bo'lgan narsani buni bekitib ko'ramaymiz. Bu mumkin emas qonun. Lekin o'sha bizga shubha yetilgani uchun Hajibayev Elyorbek o'sha kungi og'zaki bo'lgan qarorlariga yo'q deb e'tiroz qildi.
biz shu yerda turdik oldida. Nima uchun? Chunki qonun buzilish kecha bo'lsa ham borligini sezganmiz inson sifatida. Lekin o'zlari mana ajrim qilishdi, ajrim chiqarishdi. Familiyamizni aytishgani yo'q. Billa sheriklar orqasidan kelganmiz. Mayli biz orqasidan keldik. Lekin biz jurnalistlar mustaqilmiz. Biz birovning orqasidan yetalab boradigan podabasmiz. Biz birovning ko'rsatmasini ish qilayotgan bo'lasmiz. Har bitta inson o'zini ongi, miyasi bor. Har bitta inson o'zini gapirgan, o'zini xatti-harakati uchun javob beradi. Mana hozirgi kunga kelib. Shuning uchun ash xatti-harakatlari bo'yicha va o'sha dastlabki tergovda ham, tergov jarayonlarida ham aytganman, Tajibov Elyor bo'yicha xatti-harakati bo'yicha qaysidir qismlari qonun buzilish holati yo'q. Chunki og'zaki talabni bajargan haqqi bor. Men ham bajarmasdim. Agar men o'sha joyda bo'lsam. Chunki bitta insonni mablag' puli va taqdiri bo'lyapti. Nima uchun jamoatchi sifatida qatnashishga bizga haqqimiz bor? Nima uchun biz ommaviy axborot vakillari bizni e'lon qilayotganda sud tomonidan plenum qarshi bizga jinoyat e'lon qilayotganda bizni hududiylik bo'yicha Farg'onada ishlovchi muxbirlar biz qaysi qonunni olib chiqishdi bo'lsa qaysi materialni olib bizni yo Farg'onada yo bo'lmasa qaysi joyda hududda ishlaydi zakaz bilan keldi bizga baho berdi. Biz qonun buzilish holati bo'ldimi, qonun buzilish holati bo'lmadimi o'rganish o'zimiz uchun bildik xolosimiz. Bilmoqchi bo'lib tashkil qildik. Lekin oxirgi sekin-sekin janjallar, urushlar, keskin to'qnashuvlar, so'z erkinliklari qisishlari endi mana muhtaram prokurorimizga ham o'sha holat bo'yicha tergovda ham menga dastlab tergovda aytishdi. Nurbek bo'yicha prokurorni bosh prokurorni, keyinchalik esa bosh prokurorni Qon prokurorni xatti-harakati bo'yicha keldi. Prokuror qaysi qismlarida qoralovchi hisoblanadi, qaysi qismlarida oqlovchi hisoblanadi. Nima uchun o'sha kungi xatti-harakati bo'yicha sudyani, agar erkin bo'ladigan bo'lsa, prokuror ham erkin bo'ladigan bo'lsa, nima uchun o'sha kungi og'zaki talabni noqonuniyligini isbot etadi? Nima uchun jamoatchi prezident ochiqlik talab qilayotgan paytda qon prokuror bizga qarshi va asosli hujjatlar ko'rsatib berolmadi? Sudya shunaqa deyapti-yu Küçük kişiler kereydi durum. Ne mümkün? Özbekistan Respublikası'nda doğru. Sütlerde açılı buluşu, kaç tür kat hareketleri kanunundan belgelenen ve ülerge sütüyelerde Özbekistan Respublikası'nın paraları işlenen. Ve iş onçunu ular akılaş kereydi durum. Ve ular büyüğü gelmezse kereydi durum. Prokurorlar kat hareketleri de, kaç tür kısımlarda, eğer sütüyelerde kat hareketleri ne doğru diye ispatla verilmezse, sudyalarni qo'llab-quvvatlasa, o'sha kungi xatti-harakati noqonuniy. Chunki og'zaki talabi noqonuniy. Ana qonunni o'qidi biz chiqib ketdik. Endi bizga urg'u beryapti, jinoiy guruhlar, milliy gvardiya xodimlari, ichki ishlar xodimlari va qo'riqlash xodimlari majburiy tartibda qarorni ijro qilishni ochib tashlayapti. Qaysi video, audio yo bo'lmasa qaysi protokollarda bizni isbotlab beradilar, bizni majburlab chiqqan. Men degan guruhni o'sha bevosita Yuzlaşmanın davamında mertlerimi Begüm Kuluk sudya sıfatıda ve insan sıfatıda mahkumla koyayım. Ve çıkarken kararlar, kanunluyumun, ne kanunluyumun bu haberi çözgüller vardı. Karar çıkan zaman biz önümüze durmayalımız. Tacıbay Geli Özbek'ini ve Nurum Bey'in ve uzunluğunu akirat edelim. O şey, maniyet bir şey, bir milyon durmayalım şu zavallar. Sıra çıkıp gittik, önünden ki süt açıyoruz. Muhtemel sudya, bir de nasıl ahiret verişini sorayım ben, itibasını koyalım. Bizi Sud xatti-harakatlariga bosim o'tkazmoqchi bo'ldi, sudni buzmoqchi bo'ldi degan holatlar bo'yicha bizda video arxivlarimiz bor. Hech qanaqa sud o'zi ochilmagan edi. Ochilmagan sudni biz qanday buzishimiz mumkin? Bu elementar savollarda, lekin savollarga hech kim javob bera olmadi hozirgi kunda. Lekin bizni jinoyatchi ijtimoiy tarmoqlarda ko'pirtirib, nima hozirgi kunda bugungi jurnalistlarni Buna göre haliki kadın tırnakla çürüyüş yok olsa prezidentimiz bizge tersi tur kısmını, kiçkiyle bir kısmını bizge işlerine kalır. Lekin o şey iş oncunu yapmıyor mu altı saçını maksat. Lekin bu iş oncularından biz tersi tak hareketlerimiz boyunca cinayet gibi bakabiliyoruz. Nümü için hazırlık gününde şu kümeti yetip geldik, cinayet gibi olduk. Biz o diye işlerinden yeri vardık. Hem de ülke var gelmiş, hem de kök sütüyelerle görüşüyoruz, vakimlerle görüşüyoruz. Lekin hiç kaçan bunda da cinayet ve bu mesela mamuri fokuzayla kılma gelmiş. Zaten biz doğru işlememiz. Lekin bu şekilde vurgu verilip Oli süt tamamından sütlerdi Kanun buzuluş halatı böyle yaptı Kiginçeli böyle diyor sütlerdi Yapılışı, blogger ve jurnalistlerdi O şey sütleri kirmezsin Bana manolar kiriyordu, ne yapıp koyduğum Diyen bir
Hat harakat deyman baholayapti bu narsalar. Men shaxsiy fikrim. Lekin odil sudlov bor, prezidentimiz shunday sudlarga. Lekin qachon xalqlar ishonish kerak? Qachon to'g'ri bo'lish desa? Lekin men noto'g'ri aytmayman. Lekin o'sha kimni 168 modda bo'lsa, qaysi nima uchun bizni oddiy ishtirok sifatida ham o'tirishimizga to'sqinlik? O'zbekiston Respublikasida qonun sug'ori yo'qsa shaxsiy manfaatlar sug'ori. Konstitutsiya mana hozir biz ayblovimizga konstitutsiyani beshta qilishyapti, qonunlarni beshta qilishyapti, sudlarni erkin faoliyati bo'yicha qilyapti. Nimaga insonlarni haq huquqi bo'yicha hech qanday konstitutsiya bizni haqqimiz bo'yicha hech kim ishlamayapti? Nimaga tergovda, dastlabki tergovda, tergovlarda bizni xatti-harakatlarimizga to'g'ri baho berildi? Faqat jinoyatni jinoiy guruh mana muxtaram prokurorimiz hozir boshqa ochilishlar aytyapti, mana hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda yozyapti. Jinoyatchi va jinoyat til biriktirgan jinoiy sheriklari va bizni ayblov xulosalarimizdan jinoiy sheriklari dedi. Jinoyatchi degan so'zni qatta olishdi. Biz nima qildik? Qara jinoyatchi. Lekin siz hali sud ko'rmadingiz, hali baho bermadingiz. Men sizga bu narsalarni ochiq-ochiq aytayotgan sababi dastlabki tergovda ham tergov jarayonlari xolisona ko'rilmadi. Chunki o'sha paytda men borib tergov berib kelgandan keyin bularni Nurbekov bilan mana Tajibov Elyor dedi, o'ziga yarasha asoslari bo'lgan. Qanday deb bormasdik. Kasal bo'lgandik, bir fursati bo'lmagan vaqtda bormagandik. Lekin bularni majburiy tartibda qamoq ehtiyot chorasini qo'llab olib ketishgandan keyin asosiy e'tibor bo'ldi, muhtaram sud. Borgandan keyin to'g'ridan to'g'ri mana ikkisi ham shu yerda turibdi. O'sha kuni Termiz tumani prokurori o'sha shu tergovchisi va o'sha yerda qaysi davlat tomonidan olingan advokat ham bor ekan, mana ham bu o'sha medisalar bor edi, o'sha yerda ochiqdan ochiq sen qo'l qo'y dedi, men sheriklarimni qo'yib yuboraman. Bu qanaqa tushunish kerak? Men nimaga qo'l qo'yishim kerak? Lekin inson sifatida bu bosimni yo bo'lmasa ruhiy ta'zirni to'g'ri jurnalist birov olmasa kerak. Lekin jurnalist olib turib qarab olib turib xohlagancha mana ochiqliq menga qo'l qo'y, sen bugun chiqib ketasan. Hamma bola chaqasiga tatinadi, hamma inson ota onasiga ko'rish uchun tatinadi. Mani onam o'tib ketgan, lekin mani farzandlarim bor. Man to'g'ri mani hech kim ushlab turolmasdi, man chiqib ketardim, qo'l qo'ymaganman. Lekin insoniy nuqtai nazaridan mana ikkisi ham turibdi, ular ham o'zlari hali vaqt soat kelgan o'zi gapirayotgan paytda nima Nurbek gapirmagani hayron bo'lyapman, lekin gapirishlari kerak, lozim, chunki tergov jarayonlari ochiq bo'lmagan. Nima uchun man qo'l qo'yishim kerak, ular chiqib ketish uchun? Bular hammasi bir tomonlama harakatlar, keyin xolisona ko'rilganda xatti-harakatlar bo'lganda mani hakimga nisbatan guvohlik berishim yo bo'lmasa qaysi bir holatlarda o'zini kimdirman tanishtirishim yo bo'lmasam effektiv axborot agentligi jurnalistiman deb gapirgan joyimdan topib berishadi. Nima uchun hozirgi kunda jinoiy guruh bo'lib kelyapti? Nima uchun bu yerda hozir 3 kishi qolsa, 4 kishi qolsa bizga qanaqadir moddalar bo'yicha jinoyat jinoyat e'lon qilish mumkin yo bo'lmasa sud shu narsalarni guruh qilib uyushtirsa bir nasa qilishi mumkin deb shunga erishmoqchi bo'ldim prokuratura xodimlari. Yo bo'lmasam Oliy sud tomonidan kiritilgan taqdimnomada ertaga kelajakda sudlarni xonasiga kirmanglar, yo bo'lmasa sudlarni joylarga borib o'tirmanglar, hech bo'lmasa borib kuzatuvchi sifatida o'tirmanglar degan bosimdi. Nima uchun haqiqatan qonuniy bo'lganda audio video zapislarni bo'pti imkon qilish. Kuzatuvchi sifatida o'tirsak nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmas. Lekin o'sha kuni to'g'ridan to'g'ri video syomkalarda ham bor, o'sha Begimqulovga savol berilganda mani xonamga bostirib kirib mani ruxsatimsiz bu shaxsni yakka hukmronligimi yo bo'lmasa bitta shaxs o'zi qonun ishlab chiqaruvchi yo ijro qiluvchi degan. Endi tasvir jamlarida biz bilmasak bu binoni haqiqatdan ham xonasiligini bilmaganmiz. Ha unga o'rgatish kerak edi, tushuntirish berish kerak edi. A siz bilmadingiz mana endi yangi bo'lib qoldi. So'z erkinligi, axborot olish yangilandi. Siz bilmasdingiz, men bilardim. Mana shu mani xonamidi, kirib qo'ydingiz bilmasdan. Endi shu manbani shoqqa chiqarmang. Mana aytib o'tiring, kuzatuvchi sifatida qanaqa holat bo'lsa, o'zingiz keting. Agar qaysidir manbani naqd beradigan bo'lsangiz, qonunda javob berasiz deganda biz ham ahmoqmiz-ku. Biz ham o'tirardik, indamasdik. Nima uchun sud boshlamasdan tortishuvlar ommaviy axborot vakillarini to'g'rimi-to'g'ri tikkama-tikka tarafa-taraf qilib, prokurorni taraf qilib, o'zini taraf qilib, u jabrlanuvchi javobgarlarni tarafa-taraf qilib, nima bu yerda ommaviy axborotlarni sudlar tomonidan jang bu? Men shunaqa tushunayman, nima tushunishim kerak? Men o'sha dastlabki tergovda ham aytgandim, bu o'zimni olib qaraganda bu jinoiy emas edi, bu ma'muriy ham bo'lishi mumkin edi, balki qaysi qismlarda. Lekin
Dastlabki tergovda ham aytganmiz. Sudyalardan boshqasini borib syomka qilganim yo'q, uyini borib syomka qilganim yo'q, farzandlarimni ochganim yo'q. Yo'q bo'lmasa maxsus sudya haqida shaxsan o'zim fikrimni berganim. Va hozirgi kungacha ham sudya Begimqulov Begimqulovga nisbatan bir xatti-harakatlari noto'g'ri, yo'q bo'lmasa noto'g'ri qaror chiqardi, noto'g'ri qaror chiqarardi ekan, bu chiqarmoqchi edi ekan degan bir hafta ommaviy axborotlar ham yo'q, hatto telefon so'zlashuvlari ham yo'q. Chunki bu oddiygina bitta o'rganish. O'rganishni borib oddiy o'rganib qaytib kelinadi degan narsa. Hozirgi kunda hech kimga yashirinmas, ommaviy axborotlarda bong uryapti mana blogerlar, ijtimoiy tarmoqlarda hamma prezidentga murojaat qilyapti. Prezident bu bunday bo'lyapti. Hamma shevarda, kimdir bobo deydi, kimdir dada deydi, kimdir ota deydi, kimdir podsho deydi. Endida, a prezident qiladigan ishi yo'q. Ha buni o'zini qiladigan tekshiradigan organlar bor. O'sha kunga holatni biz yoritardik-da, biz prezidentga borib bermasdik, unaqa vakolatimiz yo'q. Biz tekshiruv organlariga borib berardik o'sha holatni. Va ijtimoiy tarmoqlarda unga bahoni omma beradi. Lekin bizning o'sha biz o'sha blogerlarga o'xshatsa gapni yaxshi deganda, u kishini blogi bo'lib prezidentga qo'yma, sudyom deb qilyapman, bunday qilyapman, anaqa qilyapti deganda, shuni olish bo'lsa, shuni yoritganimizda bizga g'alaba bo'ldi degan tekshirdik. Lekin bunaqa bilan ish bo'lmaydi. Bor joyida o'rganiladigan bo'lsa, o'sha qaysidir qismida sudya manfaati bo'ladi. O'ziga virus tomoni bo'ladi. Sudlarga ertaga insonlar ishonadi. Biz o'shanda xizmatchi bo'lamiz. Biz ommaviy axborot vakillari, blogerlar, jurnalistlar bular ikkita pozitsiyada ishlaydi. Birinchi o'rinda, birinchi o'rinda davlat tashkilotlarini ommaga xizmat qilayotganlarni ko'rsatish, xalqqa xizmat qilish. Va xalqni davlat tashkilotlariga ishontirish. Sudga, prokuraturaga, ichki ishlarga, milliy gvardiyaga va hokazo. Chunki agar bloger o'zidan manfaat olsa, jurnalist o'zini deb o'ylasa, bloger jurnalistlar kasbini o'zgartirishi mumkin, lekin davlat tashkilotlari o'zini kasbini o'zgartirmaydi. Davlatdagi fuqarolar blogerlarga yoki jurnalistlarga emas, davlat tashkilotidan pul olib ishlayotgan tashkilotlarga ishonishdi. Biz ozginagina davrda bizga berilgan imkoniyatdan foydalandik. Shularni xalqni yana davlat tashkilotlariga ishontirish va davlat tashkilotlarini xalqqa xizmat qilishni o'rtada ko'plik vazifasini bajarib, ularni ta'minlatish. Lekin bizni o'zimizni shaxsiy fikrimiz bo'lmagandan keyin, jurnalistlik shunday fikr bo'lmaydi. Qanday qilib biz birovni manfaat uchun borsak, birovni o'rgansak, biz jinoyatchi bo'lib qolamiz. Bu ish qaysi mezonlarga ham, ish qaysi qonunlarga ham, men bilgan qonunlarga to'g'ri kelmaydi deb hisoblayman. Shaxsiy fikrim. Chunki hozir menga jinoyat e'lon qilinyapti, qanaqadir tergovlar bilan mana sudlar boshlandi. Lekin mandan keyingi zurriyotlarimga qancha darajada ta'sir qiladi? Men o'zimga qo'ygan zimmadan, o'zimga qo'ygan mana bundan keyingi blogerlar oldiga qo'ygan zimmasi, hammasi xalq uchun, xalqni manfaati uchun yo bo'lmasa O'zbekiston Respublikasini ravnaq uchun harakat qiladi. Lekin hozirgi kunlarda bizga shunaqa urg'ular berilib, jinoiy guruhlar, to'dalar yo bo'lmasa qanaqadir narsalar deb ketishi bizni mana endi shaxs sifatida ma'no bor. Hamma yerimi nima qiladi, lekin bizdan keyingi kelajak prezidentimiz qo'ygan ustun qani? So'z erkinligi. Bu nima endi? Bu vaqtinchalik. Bu kurashishlar, bu oson bo'lmasligini biz bilganmiz. Biz yo'lga kirganimizda o'zimiz bilganmiz. Hamma narsa bo'lishi. Lekin biz siyosiy jarayonlar, siyosiy o'yinlar orasida qurbon bo'lib ketmasmiz. Chunki biz O'zbekiston Respublikasi fuqarosimiz. Insonmiz. Shularga dastlabki tergovda ham tergov organlarida ham baho berilgan. Chunki biz inson sifatida qadr qadrimiz yo'q kishilar, bir inson bo'lish kerak. Biz faqat ommaviy axborot vakillari, jurnalist, tamom, jurnalist bo'lgandan keyin u kishi faqat davlatga qarshi yuruvchi, davlat tashkilotlarini o'zgartiruvchi, boshqa qismlarda bir gaplarini o'zgartirmoqchi yoki qarorlarini o'zgartirmoqchi. Endi muhtaram sudya, mana shu holat bo'yicha men o'zimni o'rganib chiqdim. Lekin jar qonunni yaxshi tushunmayman, lekin birorta joyda, mana shu o'zingizda dislar bo'lsa kerak, bir o'rganib chiqishingizni iltimos qilib qolardi. Begimqulov tomonidan chiqarilgan qaror, o'sha Xudoyor Bekromdan 70 million so'm undirilganlik holati bo'yicha Tajibayev va Nurumbekov va mana o'zim ham shaxsan o'zim ham birorta ijtimoiy tarmoqlarda, yo'q bo'lmasa blogerlarda, tarmoqlarda unaqa manbalar qanday? Bu kishining chiqargan qarori bo'yicha. Nima uchun bizga baho berilyapti? Qaror o'zgartirmoqchi.
qaysi qismida, qaysi minutida, qaysi joyida biz qaror deganiz sifatlanib qattiq harakat qildik, noto'g'ri. Yo'qsa siz chiqarayotgan qarorlaringiz noto'g'ri deb qatta biz gapirdik. Men dastlab tergovdan shu savol berib, hech kimga mantiqiy javob bera olmadim. Va buni isbotlab bera olmadim. Butun umr ketgan isbotlab. Chunki bu narsa qattiq harakat bo'lmagan. Chunki Begimqulovni chiqarayotgan qarorlari va olib borayotgan faoliyatlariga biz tomonidan hech qanaqa qarshiliklar yo'q. Bu kishi yana 50 yil ishlasin sud yopadi. Bizga qizig'i yo'q. Lekin biz uni qaysi joyida qadr qimmatini tushirdik. Videolarda isbotlab bersin. Shaxsan o'zimni jinoiy guruh deb baho beryapti. Va jinoiy guruh a'zosi deyapti. Mani o'sha yerda a'zoligim qaysi minutida, qaysi joyida, qaysi qismida sudni o'zgartirmoqchi bo'lganligim 219-chi bo'yicha hatto bu Milliy gvardiya xodimini bo'ysunmaslikka ketib, muhtaram sudya, men kiloyim 65 kilo. Bitta Milliy gvardiya xodimi 100 kilolik odamni ham o'tkazishga kuch yetadigan. Ular fiziki parlamentda o'rin hisoblanadi. To'g'rimi? Bu uyatda bu hozirgi. Mana bizga qo'yilayotganlar. Bizni kim agar to'ssa biz kirib ketamiz davlat idorasiga, o'zimizni hayotimizni xavfga qo'yib. Ommaviy axborot vakillari juda ham sayoz hozirgi paytda. Qanotimiz yo'q-u, biz talab qilib davlat tashkilotiga yugurib kirib ketamiz. Qonun, qonunlarga ishonamiz. Bu qonunni talab qildik. Shaxsiy manfaatlari bo'yicha shu qanaqadir bir jinoiy guruh qilishgan qaysi shaxsiy manfaatlari? Xudoyo Bikrom mani ammamni yerib basdi. Hech kim basdi bizga. Bu bitta murojaat edi. Mana qanaqa shaxsiy manfaatim bo'ladi. Qanaqa sudni daxlsizligini buzish uchun yo bo'lmasa u kishining qarorini o'zgartirish uchun qanaqa mana shaxsiy fikrim bo'lishi mumkin? Bu qanaqa aralashuv bilan o'zgartirish mumkin? Lekin shu bizning xatti-harakatlarimizdan norozi bo'lishi bizni xususiy ajrim qilib chiqarishgandan keyin ham o'sha 70 millionni undirishdimi? Undirishgan bo'lsa, qaysi holatda biz to'sqinlik qildik? Yo bo'lmasa apellyatsiya berishgan bo'lsa, bizga qaror bo'lib, apellyatsiyada qaror bo'lib, shu haqiqatdan Begimqulov chiqargan xatti-harakat qonuniy emasdi, yo bo'lmasa qonun buzilish holati bormi deb bizni ma'lumot berdi axborot sifatida, yo bo'lmasa bloger, yo bo'lmasa inson sifatida. Xolos. Ularni o'zini deruvchi baho beruvchi organlar bor, shu bo'yicha mana hozir ijtimoiy tarmoqlardan yoritiladi bu narsalar. Lekin o'zingiz ham huquq qanaqadir normalar bo'lsa, biz endi qanday tushunsak bo'ladi? Hozir axborot vakillari qaysi jabhalarda 50 yil ishlaganlar bor, 40 yil ishlaganlar bor, 30 yil ishlaganlar bor. Lekin bu so'z erkinligi berilganligi endi 2 yil, 3 yil ko'rilganligi bo'ldi. Bundan biz to'liq ishlayapmiz, yo'qsa to'liq qonunlarni bilamiz degan inson bexato ideal bo'lmaydi. Qaysi qismlarda biz xato qilgan bo'lishimiz mumkin, lekin qonun bo'lgan. Lekin bu kishilar aytgandek qonunni qaysidir qismlarda O'zbekiston Respublikasi nomidan gapiruvchi sudyaning shaxsiy manfaatini haligi nima deydi? Chesti deydimi, bo'lsa nima deydi? Shuning shaxsiy nimasiga tegganmiz. Ajabdan yana bir narsa ta'kidlab o'taman. Begimqulov shu sudya raisiga nisbatan shaxsiy adovatini shuncha bo'lmagan. Umumiy ommaviy axborot vakillari shu yerda qatnashganlar. Umuman shaxsiy manfaati bo'lmagan ularga nisbatan bir dushmanchilik bo'lmagan va O'zbekistonda qattiq harakat olib borayotgan sudyalarga nisbatan ommaviy axborot vakillari hech qanaqa shaxsiy adovati yo'q. Endi ommaviy axborot vakili qayerga borsa, u qanaqadir tashkovga, alaqadir devorlarni o'zgartirish yoki bo'lmasa bir qanaqa devorlarni o'zgartirishmoqchi degan urg'ular berishi bu dishdan noto'g'ri deb hisoblayman, chunki yurt boshqa o'zi xohlashyapti. Chunki ochiqlik deyapti nimaga? Qaysi bir qismlarda qaysi tashkilotlar ko'rmay qolgan narsalarni blogerlar va jurnalistlar olib borib ko'rsatdi. Va o'shalardan qanaqadir qismlarida yordam berilyapti, nechta odamlar o'zini ishlari bitdi. Lekin qonunlar yo'q. Lekin hech qaysi ommaviy axborot vakili ham blogerlar borib hech qaysi tashkilotdan talab qilmaydi. Talab qilish vakolati yo'q. Shuning uchun muhtaram sudya kelgusida ham shu fursatdan foydalanib aytib qolamanki, kelgusida ham jurnalistlar, blogerlarga nisbatan chiqariladigan qarorlar yo bo'lmasa shu prokuratura xodimlari tomonidan ayblovlar e'lon qilinayotgan paytda kecha bir ahamiyat berishni so'rab qolardim va iltimos qilardim. Chunki biz ham onamizni qonidan jurnalist bo'lib tug'ilmadik. Biz sekin-sekin bosqichma-bosqich ketyapmiz. Lekin bizning manfaatimiz nima? O'zbekiston Respublikasini ravnaq uchun chiroyli biz hech kim emasmiz dunyoda qolgan. Buni hamma biladi, hech kim emasmiz.
davlat tashkilotlari bor. Mana davlat xavfsizligi, prokuratura, sudlarning hayoti, ro'yxatda, senatlar bor, shuncha qonun O'zbekistonni ravnaq uchun harakat qilayotganlar bor. Bizam shuni chekkasida bitta hali yugurdilar, o'zimizlar qo'yib. Lekin hozirgi paytda shu yugurdilarga nisbatan qaraqadir keskin choralar ko'rishmoqda. Bizni haqni bilishyapti hozir. Nima uchun biz haq bo'lishimiz kerak? Nima uchun kichkina narsadan ko'p narsa yasalib, hozirgi kunga kelib, mana o'z mablag'larimizni advokatlar olib, o'zimizdan o'zimiz yugurib jinoyatchi va hozir haligi nima deydi? Xotin-bola chaqalarimiz oldida qilayotgan ishlarimiz bo'yicha haligi aybdorlik hissi bo'lyapti. Qaysi aybimiz uchun o'zimiz shu kungacha yetib kelyapmiz? Bular hammasi yopiq bo'lgan savollar va bu savollarga tez kelgusida bir javob bera olamiz degan umiddamiz. Lekin muhtaram sudya, mana shu holatlar bo'yicha men shu narsalarni aytib qolishim mumkin. Hech qanaqa qonun buzilish holati bo'lgani yo'q. Men bu narsalarni qonun buzilish holati deb hisoblamayman. Chunki O'zbekiston Respublikasida kerakli tashkilotlar bor, Senat bor, qonunlar ishlab chiqaruvchi prezidentimiz hayot bor. Qaysi bir sudyaning shaxsiy manfaati uchun biz xizmat qilmaymiz. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari ham hech qaysi davlat tashkilotining shaxsan bitta yakka hukmronligi uchun yashamaydi O'zbekistonda. Umumiy qonun, mana biz uchun qonunlar ishlab chiqarilyapti, mana hozir qancha moddalar, har bittasi 50tadan baravar, anaqa bitta moddalarni aylantirib topib jinoyat ishi beryapti. Lekin agar bu davlatda jamiyat bo'lmasa, bu davlatda xalq bo'lmasa, unda vatan bo'lmaydi, bu davlatda prezident bo'lmaydi. Lekin nima uchun bizga shunaqa darajada xalq haqli yana bir urg'ulab beryapti? Shu bo'yicha muhtaram sudya, inobatga olishingizni so'rayman. Bizga kelgusida bir qaratganda jinoyatchiga qaratganda qaramasligimizga iltimos qilib qolardi va muhtaram prokurorimizga bu narsani iltimos qilib qolardikki, biz jinoyatchi emas. Bizga jinoyatchi deb baho beruvchi tergov organlarini iloji bo'lsa bir yana o'zingiz tashabbusni gaplashib ko'ringchi, bu kishi video audio zapisga olgan bizdan tergov qilayotgan paytda buni bosimlar sifatida haligi bularni qo'yib yuboraman, qo'l qo'ying, bu qanchalik darajada qonuniydi, bu qanchalik darajada noqonuniydi. Man chiqib turib ommaviy axborot vakillarini to'plab turib shu xatti-harakatlarni aytishim mumkin edi, lekin aytmadim.